Ham yashab, ham biznes qilish uchun mo'ljallangan obyektimiz sotuvga chiqdi. Qisqacha обзор ni tomosha qilamiz. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Manzilimiz Frunze massiv, katta yo'lda shundoqqina bo'yida. Maydonimiz 6,5 sotix, 20 ga 32,5 ko'rinishda, to'g'ri to'rt burchak. Birinchi qavatlarda 8 xonamiz mavjud. Podvallari ham xuddi shunaqa, birinchi etajiga ham, tom qismiga ham plita yotqizilgan. Ikkinchi etajda qurish imkoniyati mavjud. Uyimiz to'laqonli pishgan g'ishtda qurilgan. Katta yo'lda shundoqqina bo'yida, oyiga 1200 dollar ijarasi bor. Qisqacha обзор ni ko'ringlar, narx navosini aytamiz, xudo xohlasa. Mana hovlimizda qisqacha обзор ni tomosha qildilaring. Egalari tomonidan uyimiz 300 ming AQSh dollari baholandi. Oz-moz kelishiladigan joyi bor. To'liqroq ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsalaring, batafsil ma'lumot berib, chiroyli narxda olib beramiz. Bu videoda o'zi uchun hovli oqtarib yurgan yoki biznes qilaman degan do'stingizga, akangizga, opangizga, xullas kimingizga bo'lsa tashlab qo'ying. Videoga like bosish esdan chiqmasin. Like bosmasalaring qaranglar.